G'ayrihson uysizlar joniga aro kirsa, san'at inson ruhiga ozuqa. Virginiya shtatidagi jamoat markazlaridan biri aholining ehtiyojmand qatlamiga yordam qo'lini cho'zish uchun mablag' to'plashni maqsad qildi. Ular 300 ming dollar yig'ish uchun onlayn kampaniya uyushtirdi. Virginiya shtati, Harrisonburg shahri aholisi 53 ming atrofida. Kichik shahardagi odamlarning bag'ri keng. Harrisonburg shahar jamoat tashkilotlaridan biri uyushtirgan xayriya tadbirida bir kunning o'zida 536 300 dollar yig'ildi. Mablag' to'plash onlayn kun botguncha davom etdi. Dastur rahbari Amanda Bomfim va uning jamoasi har bir pul o'tkazmasini hayajon bilan kuzatib turdi. I was feeling very nervous in the beginning. Boshida juda hayajonlandim. 333 ming yig'amiz deb chiqqanmiz. Bilasiz, bu katta pul. Rejamiz amalga oshar-mikan deb xavotirlandim. Yig'ilgan ehson notijorat tashkilotlar ishiga foyda keltirishini istar edim. Mahalla aholisi tashkilot faoliyatidan rozi. Tashkilotga Rivlan Hill ijrochi direktor. I think everyone wants to do good. Har bir inson savob ishlar qilgisi keladi. Qo'shningiz kasal bo'lsa, biror yegulik olib ko'rib kelasiz. Mahallaga yordam qilishni istaysiz. Tashkilot bunday katta ishlarni bosh biriktirib qilishga imkon beradi. Birlashgan o'zar degani shuda. Shahardagi 89 ta notijorat tashkilot moliyaviy ko'makka muhtoj. Xayriyadan Shinando vodiysi san'ati va madaniyatini targ'ib qilayotgan vodiy san'ati madaniyat uyiga 27 ming dollar ajratildi. This community supports. Mahalladagilar san'atni qadrlaydi. Shahar ahli farovon hayot kechirishi uchun san'at kerakligini, aholi sifatli yashashi uchun muhim ekanini tushunadi. Mahallamiz guzari tashkilotiga 32 ming dollarga yaqin mablag' tegdi. Tashkilotning ishi uysizlarga oziq-ovqat tarqatish, parvarish qilish va ishga joylashdan iborat. Anyone in the world is welcome to come in. We specifically Ishigimiz hammaga ochiq. Asosan uysiz, muammolarini hal qila olmayotganlarga yordam berishni ko'zlaymiz. Issiq ovqat tarqatamiz, hammom qilish, kiyimlarini yuvish uchun sharoitimiz bor. Ko'pchilik shunchaki diydorlashgan ham keladi. Joyimiz doim gavjum. Virginiya shtatidagi kichik mahallalar aholisi katta savob ulashayotganidan mamnun. Yahyo Barzinji, Farog'at Eshbekova, Amerika ovozi uchun.